Assalomu alaykum Prosta podcast muxlislari. Bizda bugungi mehmon O'zbekiston milliy terma jamoasiga nomzod futbolchi, legioner sifatida Koreya jamoalarida to'p tepgan Ikrom Aliboyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ikrom aka, xush kelibsiz. 2 yillik takliflardan keyin va nihoyat kelishdik va bugun bu intervyu amalga oshadi. Ikrom aka, yaqindagina Kangmon bilan xayrlashdingiz. Xudo xohlasa endi bu yoqqa rejalar qanday? To'g'ridan-to'g'ri rejalarga o'tib ketdikmi? Endi oxirgi yangilishuvda. Hozircha rejalar haqida o'ylab ko'rganim yo'q, chunki bu birdaniga bo'lib qoldi. Aslida shartnomangiz bor edi, uzaytirishingiz mumkin edi. Aslida Kangmonda qolishim kerak edi keyingi yil ham, 1 yil yana, chunki 1 plus kontraktim bor edi. Mavsum tugashiga 3 ta tur qolganda murabbiy chaqirdi-da keyingi yil nima qilmoqchisan so'rashni boshladi. Men aytdim, keyingi yilga 1 yil plus kontraktim bor, chunki bu trener yangi edi-da bilmasdi. 1 yil plus kontraktim bor, komandani qo'lida u, men hal qila olmayman bu narsani dedim. Agar komanda qoldisa qolaman, ketdisa ketaman. Sam bo'ldi, unda qolasan komandada. Chunki 6 oy davomida seni kuzatdim, o'yinlaring yoqdi, 180 gradus o'zgartirdim o'zim fikrlarimni, chunki birinchi kelganda bo'l ketaver deganda u trenerim. O'z oxirgi o'yinlarda keyin tushirish to'liq o'ynatishdan boshlab yubor. O'zgartirdim fikrimda, keyingi yil qolasan bo'ldi dedi. Bo'ldi. Shu bilan sezon tugadi, chempionatda qoldik. Menda o'sha xabarlar ham chiqdi-yu oldin Portugaliyadan. U haqida to'xtalib o'tamiz hali Portugaliyaga. Chunki bu bog'liqda shu narsaga. Aytib ketishim kerak. Taklif bor edi, haqiqatdan taklif bor edi. Bu jiddiy taklif, u qog'ozda kelgan taklif. Qog'ozda kelgan taklif. Keyin men u trener bilan gaplashgandan keyin ularga aytdimki, mana shunaqa holat, chunki hozir ketishga mana naqam yo'q, imkoniyatim yo'q. Degandan keyin unda bo'ldi, biz boshqa o'yinchiga o'tamiz. Sen anaqa endi yopamiz dedi. Shu bilan yopilib ketdi Portugaliya varianti. Keyin bular 15 dekabrgacha Kangmon menga xat jo'natib, kontrakting cho'zildi. Bo'ldi, kontrakting cho'zildi, keyingi yil ham qolasan degan xat jo'natish kerak edi. 14 dekabr kuni men ularga xat jo'natdim, nima bo'ldi? Hisob ertaga 15 dekabr. Desam, trener o'ylayapti degan javobni oldim ulardan. Trener nimani o'ylaydi? Men bilan o'zi gaplashgan, 3 ta tur oldim, qolasan deb aytgan. Ya'ni nimani o'ylaydi desam, prezident klubi xohlamayapti, trener xohlayapti. Prezident klubi xohlamayapti. Klub prezident xohlamayapti, trener xohlayapti. Endi klub prezidenti nima desa shu bo'ladi endi. Shundan keyin o'zi bo'lib tushundimki, bu yerda tugadi o'zi kontraktim. Xo'p, bu oxirgi yangiliklar edi. Shuning uchun birdaniga Kangmon haqida gaplashib ketdik. Endi futbolga kirib kelish haqida gaplashsak, chunki yangi yerda boshlagansiz, keyin Paxtakor akademiya, keyin Lokomotiv, u yog'i legionerga aylanib ketgansiz. Dastlab shu ilk qadamlar haqida. İlk qadamlar o'sha 5-sinf edim. 5-sinfdan yangi yerga qabul qilardi. Imtihonlar o'tib ketdi. Imtihonlar o'tib ketgandan keyin imtihonlarga kechikib borganman boshida. O'zimda akam radno ekam qo'limni yetaklab oborgan, chunki o'zi futbolist bo'lmagan, uydagilarim qarshi bo'lgan. Nimaga qarshi bo'lgan xabarim yo'q. Haligacha aytishmaganmi? Sababsizda, prosta qarshi bo'lgan futbolchi. Bunda futbol unchalik ommaviy emasdi-da, chunki akam mendan 9 yosh katta. U paytlarda endi unchalik ommaviy. Keyin bari qo'limni yetaklab oborgan. Imtihon bo'lgan, imtihonni o'tib, shu bilan yangi yer maktab internatiga qabul qilinganman. Murabbiyim Muzaffar Beknazarov hali ham o'sha yerda faoliyat yuritadi. Keyin 2 yil yo'lda bo'lgandan keyin Paxtakor ko'rib, bizdan 8 ta futbolchini olib ketgan. O'sha biz 94 yildan 8 ta futbolchini olib ketgan Paxtakorga. Paxtakorda 3 yil bo'ldim. Paxtakorda 3 yil bo'ldim, 9-sinfni bitirganmiz. 9-sinfni bitirdik, kollejga o'tdik. Kollej Respublika Olimpiadalar kolleji edi. O'sha yerda maktabi ham bor edi, ham yotib, ham o'sha o'qirdik. Kollejga o'tganimizdan keyin Paxtakor shu bilan xohlamadi bizni. Bilan dalshi ishlashdi.
Ne tolka men bilan yani ko'p bola Qonliq Roziyev ham yaqin o'rtog'im, postoyanno birga katta bo'lganman yoshligimdan. U ham xuddi shunaqa taqdiri. Keyin ikkinchi ligada o'ynadik. İkinci liga bitta komanda tuzildi. O'sha hech kimga kerak emas bolalar desa ham bo'ladi. Bitta komanda tuzildi. İkinci liga Toshkent shahri ikinci ligasi. Komandamiz nomi ham Toshkent deb qo'yilgan. O'zi hamma viloyatdan, lekin komanda nomi Toshkent. Yaxshi qatnashdik. Lokomotiv bilan Lokomotivda birinchi ligada o'ynardi. U kakras o'sha yildan keyin uje oliy ligaga chiqish kerak edi. Ularga dublga o'yinchilar kerak edi. Dublga komanda kerak. Lokomotivda kubok polfinalda yutib qo'ydik. Ular bilan o'yinlarda yaxshi o'ynadik. Yil oxirida Lokomotiv o'sha ikkinchi ligasini biz ikkinchi ligamiz o'ynatib ko'rib, o'sha yerdan bolalarni olmoqchi bo'ldi komandaga. Bitta o'yin o'ynatdik, o'rtoqlik o'yin o'ynadik. Kastyak Lokomotiv ikkinchi ligasidan bo'ladi. Bularni 2-3 ta olamiz edi. Keyin paytda trener Hakim Fuzayev edi. Vazgen Manasyan ham bor edi Lokomotivda. Ular ham kelib ko'rgan o'yinda edi. Kastyak bular emas, bulardan ekan-ku deb turib, naborot bizdan ko'proq bolalardi. Qaytanga shu hech kimga kerak emas bo'lgan yig'ilgan jamoadagilar kuchliroq o'ynagan. Kastyak bularda ekan-ku deb turib, bizdan ko'proq bola olib o'sha yerdan Lokomotivga o'tib ketgan. U payt Lokomotivga o'tgan payt Paxtakorga hech qanaqa nima deydi, bog'langan joyingiz qolmagan. Yo'q, Paxtakordan o'sha ketgan bo'lganmiz. Umuman bog'liqlik joyimiz yo'q edi Paxtakorda. Shu bilan Lokomotiv qoldi, chaqirdan aqiga, yig'inga, keyingi yilga o'sha dublga. Bekorga shu Transfermarktda ham ana futbolchilik faoliyatini boshlagan jamoangiz sizga Lokomotiv turmayapti-da, demak. Paxtakor yo'q. Klublar ro'yxatida Paxtakor emas, Lokomotiv turibdi. Ha, Lokomotivda boshlanganimiz Lokomotiv bo'ldi endi. Dublni hisoblab, qak akademiya to'g'ri Paxtakorda ham bo'lganman, Lokomotivda ham. Ikkalasini ham hisoblasa bo'ladi. Keyinchalik Paxtakorga qaytganingizda ham ko'pchilik bilmadi. Misol, siz Paxtakordan chiqqan, u ko'pchilik bilmadi, misol. Paxtakor e'lon qildi-yu, tarbiyalanuvchimiz Ikrom Aliboyev qaytdi deganda ko'pchilik hayron qoldi. Ikrom aka, sizni ko'pchilik shu qiynalgan oiladan chiqqan deb aytishgan. Oilamiz xudoga shukr yaxshi edi, ota-onam bizga qiyinchilik ko'p ko'rgan deb aytishdi. Ha, ota-onam bizga har doim yaxshi tarbiya berib, yaxshi kiyintirib, yaxshi yedirib ichtirganda o'zlari onam hisobchi edilar, otam avtobus haydardi. Eski avtobuslar bo'ladi-yu, oldin. Ha, haydardi. Menga asosan akam ko'p yordam bergan futbolchi bo'lishimda, chunki akam ularga aytmasdan menga o'zi akam ishlardi, menga o'zi mablag'imni yetkazib bergan bu yerda o'qishimda, o'qigan vaqtimda. To'g'ri, biz qiynalganmiz, chunki men ota-onamga qiyinchiligimni aytmaganman. Men bu yerda qiynalaman, chunki o'sha kollejga olmagandan keyin biz yotoqxonasiz qolib ketganmiz Toshkentda. Yotoqxonamiz yo'q. Umuman yotoqxona bo'lmagandan keyin pulimiz ham yonimizda, yosh bola bo'lsak 16-17 yosh. Keyin o'sha Toshkent komandasida o'ynab yurganimizda biz yotoqxonamiz yo'q edi. Kollejimiz Pet kollej, Chilonzorda Pet kollej bo'lardi, bilasizmi? Chilonzor metroni o'zida, hozir o'zgarib ketgan. O'shga o'tib ketganmiz. O'qishga ham pashti bormasdik, chunki ilojimiz yo'q edi. Yotoqxonamiz yo'q, qana qilib boramiz o'qishga. Ana o'sha paytda biz qiynalganmiz. To'lka men o'sha Qonliq Roziyev yana bir qancha futbolchi bor. O'sha paytda ketganlar, ya'ni. Ketganlar. O'shanda haqiqatan qiynalganmiz, kerak bo'lsa o'sha katta sport zal bor-ku. O'sha yerda matras bo'ladi, sportivniy matras. O'sha anaqalarda yotib kunimizda endi shunaqa o'tgan. Sport zallarda yashab. Sport zalda. Endi to'g'risini aytsam, qiynalmagan futbolchi, boshida qiynalmagan futbolchi yaxshi urvinda o'ynash qiyinda. Bo'ladi, futbolchilar ham chiqadi, qiynalmasdan turib ham o'ynaydi, lekin asosan bunday olib qarasangiz, jahon yulduzlarini ham qarasangiz, boshida qiynalgan, hammasida shunaqa shu etapdan o'tgan. Hammasi qiyinchilik etapidan o'tganda. Siz kam sonli o'zbek futbolchilardan birisiz, sababi Twitterda juda faolsiz. Twitterda o'zbek futbolchilari profillari bo'lishi mumkin, lekin ular unaqa tweet yozib, keskin fikrlar bildirib unaqa qilmaydi. Siz bu yo'nalishda menimcha O'zbekistonda yagonasiz. Twitterga ham o'sha kirganimga 10 yilcha bo'lib qoldi-da. Eski bo'rilardan ekansiz Twitterda. 10 yilcha bo'ldi. Shuning uchun o'sha qolib ketganda Twitter
10 yıl bo'lgandan keyin 10 yil oldin kirishni boshlaganman. O'shanda hamma top Twitterdagi top insonlarni o'qirdim, o'zbek segmentidagi. Shu qolib ketgan, shu haligacha Twitterdan foydalanaman. Lekin uncha ko'p yozmayman, lekin past har kuni kiraman Twitterga, har kuni o'qiyman lentani. Ijtimoiy tarmoqlardan qanchalik foydalanasiz? Qancha vaqtingiz sarflaysiz? Ijtimoiy tarmoqlarda hammasida borman, Facebookda borman, lekin Facebookga umuman kirmayman, Instagramda borman. Instagramga endi hamma kirsa kerak, Instagramga kiramiz. Unaqa ko'p emas Instagramga. Twitterga asosan ko'proq kiraman, shu lenta o'qiyman. И оша ўзимга керакли маълумотларни Twitterда оламан. Ўзим баскетболга қизиқаман. Футболдан ташқари баскетболни ашаддий мухлисиман. Оша NBAда оша Twitterда кўп ёзилади. Оша ердан ўзим учун керакли информацияларни оламан. Ва телефонимда асосан оша кўпроқ NBA кўраман, баскетбол. Исмоил тармоқларга унчалик кўп вақт сарфламайман. Унумли фойдаланасиз, демак. Футбол сиз учун нима? Futbol nima desam bo'ladi. Futbol endi hayotimdan ajralmas bir qismi. Lekin hayotimning hamma narsasi deya olmayman futbolni. To'g'ri, futbol menga hamma narsa berdi. Futbol menga hamma narsa berdi, lekin hayotimni bor qismi deya olmayman. Futbol men uchun hayotimdan ajralmas qismi, lekin bor emas. Futboldan ham muhimroq narsalar bor hayotda. Oila, yaqinlar. Futbolsiz hayotingiz qanaqa bo'lgan bo'lar? Qanaqa tasavvur qilasiz? Ya'ni o'zingiz bo'lmasam qaysi sohada ko'rgan bo'lardingiz? Biron bir sport turlarida baribir, futbol bo'lmasa ham biron bir sport turlarida. Chunki o'zim harakatchanman, harakat har doim qilishni xohlayman, shu aktivniy jizm deydi. Nada. Maydonda ham ko'p shu janjallarda aralashib turasiz. Buning sababi nimada? Qiziq qolmisiz yoki hayotda hayot bilan maydonda ikki xil odam. Ikki xil odamman, to'g'risini aytsam. Maydonda boshqacharoq, agressivniroq maydonda. Lekin hozir yosh o'tgan sari bu narsa ham qolib ketyapti, to'g'risi. Chunki o'tgan sezonni qaraylik, o'tgan mana shu tugagan sezonda bitta dona ham sariq kartochka yo'q. Ha, Paxtakordagi mavsumda 8 ta sariq, bitta qizilmi? 7 ta sariqmi shunaqa? Paxtakorda 4, 5 ta sariq, bitta qizil. Endi Chempionlar ligasini ham qo'shsa ko'proq bo'lsin, lekin Lokomotivda 10 tagacha bo'lib ketardi. Lokomotiv o'ynaganda 10 ta sariq, bitta qizil har yili bor. Bu yilda qarang, bitta dona ham sariq yo'q. Bo'lmasam bu yil ham kam o'ynaman, 25 ta o'yin o'ynadim. Lokomotiv haqida gap ketdi. Hozir bab o'sha Lokomotivda maydon markazidan urgan golingiz ancha mashhurlik olib kelgandi sizga. Bu gol haqida nima deysiz? Bu gol qanchalik sizni yanada tanitdi bu gol? Osiyo miqyosida ancha tanitdi, chunki ma'lum bir vaqt eng yaxshi gollar qatorida turdi. O'sha yilda menimcha eng yaxshi gol bo'lishi kerak edi, lekin eronliklardan yuta olmaysiz uni. Eronliklar ochiq qartaga gol ursa ham ular birinchi o'rinda oladi, chunki ular muxlislari aktiv ijtimoiy tarmoqda. Shunaqa. Bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bizda O'zbekistonda unaqa aktiv emasdi. U uzoqdan urgan, chiroyli urgan Temurian. O'shani goli как dekadan baribir bizda o'sha eronlik yo bo'lmasam agar hindistonlik qo'shilib qolsa Saudiya unda o'tish qiyin. Ikkinchi ikki bo'ldi adashmasam. Lekin u gol prosta tak o'sha holatda kelib qolmaganda, chunki kecha yaqinda bitta tanishim ham shu gol haqida so'radi. Unga ham aytib berdim, sizga ham aytaman. Biz komandani ko'ramiz, Chempionlar Ligasi birinchi o'yinimiz edi. Komandani o'sha biz yig'in vaqtidan uni ko'rib boraman. Yig'in vaqtida ko'rsam, xonadoshim darvozabon edi, Lokomotiv Sarvar Karim hozir bunyodkorda. Xonadoshim u edi, yonma-yon o'tiramiz, ko'ryapmiz o'yinni jamoaviy anaqada mitingda o'yinni ko'rsatyapti murabbiylar, ularning o'yinini, raqibning o'yinini. Unga hazillashib, varatar ko'p chiqib yurar ekan, ular varatar oldingi. Mana varatar rasa chiqib yurar ekan, u ham varatar, mana varatar rasa chiqib yurar ekan, o'rtadan gol urish kerak ekan, shunga deb aytganman. Bir oy oldin kuzatib yurdim uni, o'sha chiqib yurishini. Har doim ko'rganimda ko'rardim. Keyin o'sha momentda keldi to'p, yaxshi kontrol yaxshi bo'lgandan keyin o'zi bitta xayol tepish. Varatar chiqib turganini o'zi oldindan bilardim, varatar chiqib turdi. Miyaga signal bo'lgan avvaldan. Varatar o'zi chiqib turgan. Ko'rganmiz. Yo'g'da Sardor ochiq edi. Rashidov. Sardor to'p tepganman, e'tibor bergan bo'lsa, Sardor
nimaga menga bermading degan anaqada jest ko'rsatib nedovolni bo'lgan. Gol bo'lgandan keyin xursand bo'lgan, конечно, keyin ertangi kuni mashg'ulotda agar gol bo'lmaganda ko'rarding mendan deb hazil qilgan. O'zi o'sha paytda Lokomotivda yaxshi tarkib yig'ilib qolgandi hamda u paytda undan keyin ba'zi Lokomotivdan yana pasayish bo'lib ketdi. 2016da Lokomotivda zo'r tarkib yig'ildi. O'sha Server Japarov, Nesterov, Timur Kapayev hamma yulduzlar edi. Pastki 2017da Do'sh Jalol keldi, Sardor keldi. 18 ham yaxshi edi. Undan keyin o'sha sal orqaga ketdi. O'zi siz gollaringiz deyarli hammasi chiroyli gollar ekan. Jarima maydoni tashqarisidan aylantirib urilgan. Buni siri nimada? O'zingiz ursdan faqat chiroyli uraman deysiz. Yo'q, ya. Gol endi chiroyli ursangiz ham, yovaratdan yonni ursangiz ham bittaga hisoblanadi. Farqi yo'q ana qurishdi. Prosta pozitsiyaga bog'liq endi. Asosan biz uglovoy vaqtida ham maydon tashqarisida turamiz, ichkarida kallada barotsa qilmaganimizdan keyin maydon tashqarisida turamiz. O'shaning uchun pozitsiyaga bog'liq deb o'ylayman, o'sha gollar asosan maydon tashqarisidan bo'lganligi, jarima maydoni tashqarisidan bo'lganligi. Lekin o'zim uncha ko'p gol urmayman, ochiqcha. Lekin urganingiz hammasi chiroyli chiqadi-da? Hammasi maydon tashqarisidan asosan. Agar tanlash kerak bo'lsa, gol yoki assist? Gol, chunki gol kam uraman men. Hayot oq qorami yoki qora oq? Hayot menimcha qora oq deb o'ylayman, chunki birinchi qiyinchiliklar bo'landi. O'zimdan kelib misol qilib aytsam, birinchi qiyinchiliklar, keyin yaxshiliklar. 29 yosh bo'lishingizga qaramasdan legioner sifatida ancha karyera qildingiz. Koreyada 3 jamoada o'ynadingiz. 2018-yil o'sha Lokomotivdagi ajoyib mavsumdan so'ng Seulga borgandingiz. U paytda Seul baribir top darajada edi. Hozirgi oxirgi yillarda biroz pasayish bo'ldi u jamoada ham. Shu Seulga yo'l olishingiz haqida gapirib bersiz. O'sha 2018-yil mavsumda mavsum juda yaxshi boshlandi men uchun. O'sha maydon markazidan gol bilan boshlandi. Keyin chempionatda birinchi turda ham Qizilqum bilan gol urdim. Yaxshi boshlandi mavsum. Mavsum o'rtasida mavsum yaxshi boshlandi, keyin qizil kartochka bo'ldi. Olmaliq bilan o'yinda urushib ketganmiz. 5 o'yinga olib tashladi. Chempionlar ligasi keyinga tap o'ta olmadi, lekin yozda, yoz oxirlarida Osiyo o'yinlariga o'sha Ravshan Haydarov taklif qildi, как wild card dedimi? Uchta yosh katta futbolchilar qo'shish mumkin. Jalol, men, Aziz Turg'unboy uchalamizni qo'shdi, chunki yoshimiz 1 yosh farq edi. Yosh kattalarni olmayman, shu yosh 1 yosh farq bo'lsa, kirishib ketish osonroq deb oldi. O'sha turnir men uchun faoliyatimdagi burilish nuqta bo'ldi o'sha faoliyatimdagi. O'sha turnirda yaxshi qatnashdim, o'sha Seul treneri yo'q. O'sha turnirga Koreya televideniyasidan как sharhlovchi bo'lib borgan. U paytda hali treneri bo'lmagan Seulda, lekin Seul natijalari yaxshi bo'lmagan o'sha yili, uni yil oxirida 6 ta o'yin qolganda uni qo'ygan. Va uni qo'yishi bilan o'sha qo'yish bilan meni taklif qilishni boshlagan. Noyabr, oktyabr oylarida bo'lgan bo'lsa, o'shandan boshlab taklif kelishni boshlagan. Agentlar yozardi har kuni, yoshroqman u paytda 23-24 yosh. Koreyaga borasam, Koreyaga borasam. Oxiri bitta paytda Ulug'bek Mirzayev hozir Andijonda oxirgi ishi ishladi Andijonda. O'sha akamiz u paytda agentlik qilardi ular. Shu aka bilan ketdim Koreyaga. Lokomotiv qo'yib yuborishga rozi bo'ldi, kontraktim bor edi 1 yil. Siz u paytda misol Lokomotivni norozi qilib ketmagansiz, yaxshigina pul tushirib bergan. Lokomotivga transfer bo'lgan, transfer puli o'tkazilgan. O'sha 500 ming dollar o'tkazilgan. Transfer puli Seul o'tkazib bergan. Bordim, Seul yoqa Metas Motor'dan o'tdim, o'sha tibbiy ko'rikdan kontrakt qo'ydim, 3 yilga kontrakt qo'ydim. O'sha moliyaviy tomondan misol uchun bu yoqdagiga qaraganda yoqda 5-6 marta ko'proq. Agar sir bo'lmasa qancha edi o'sha payt? Endi baribir o'tib ketib bo'ldi-ku. Birinchi yilga misol uchun nalog bilan-da u. Nalog bilan aytaman. Nalog bilan qo'shganda o'sha 300 ming dollar, 350 ming, 400 ming. 3 yilga. Yilma-yil ko'payadi. Oshib boradigan qilib. Naq qo'yilgan. Lekin nalog 22% edi. Nalog vaqti katta.
Men borgan vaqtim 2018-yil ish kontrakt qo'ygan vaqtimda ular menga nalog 3% degan. 22-yil qonun o'zgarib ketib 22% bo'lib ketgan. Nalog. Soliq. U kontrakt o'zgarmagan, o'sha pul berilgan faqat. Yo'q, kontrakt o'sha nalog qancha bo'lsa shuni to'laysan deb yozilgan. O'shida qo'shib berishmagan demoqchiman. Yo'q, qo'shib bermagan. O'sha nalog to'laganmanda keyin. Lochim 300 mingdiki 66 ming dollar nalog to'laysan, 22%. Bizda misol o'zimizning klublarda anu premiyalar borku, u yoqda qanaqa? Yo'qda premiyalar bizdan yaxshiroq, 2-3 marta yaxshi, Seul yaxshiroq. Bizda misol uchun 10 million bo'lsa, yo'qda 30 million, 40 million biz pulga hisoblaganda-da. Shunaqa edi. O'sha paytda. Keyin koronavirus boshlangandan keyin hammanikin o'sha yutuq uchun bonuslarni olib tashladi federatsiyasi. Shu pulni tejash uchun, ekonom qilish uchun. Olib tashab, даже birinchi ligada 300 dollar, 400 dollar, oliy ligada 708 dollar. O'sha nalogdan keyinda u 708 dollar qilib qo'ydi tejash uchun. Federatsiyasi. Hamma klublar kelishgan. Yorqin shahar sedani Chery Arizo 6 Pro. Seuldagi ilk mavsumingiz yomon o'tmagandi. Keyingi mavsumda shu jarohatlar bo'ldi va murabbiy ishonch bildirmadi. Yo'q, murabbiy boshdan aytsam, o'sha Seulda birinchi mavsum bordim, juda yaxshi mavsum o'tkazdim. 38 o'yinda 5tasini o'ynadim. 38-ning pasti 100% o'yinda qatnashdim. Qolgan ikkitasi ham o'sha bittasi sariq kartochka, bittasi qizil kartochka, shunaqa qilib 3ta gol, 5ta assist amalga oshirgandingiz ilk mavsumda. Vashi yaxshi natija. Sonuncha birinchi borganga bari adaptatsiya qilishingiz kerak. Nimanda adaptatsiya ham qiyin bo'lmagan. Qanaqadir yaxshi kirishib ketganman komandaga, chunki murabbiy ishonchi katta edi-da. Keyingi yil boshlandi, yil boshida yig'inda pasti har o'yinda yig'indagi har o'yinda gol uryapman-da, ko'rsangiz. Ya'ni himoyada o'ynayman, lekin yig'inda har o'yinda gol uryapman. Forma yaxshi formadaman. Covid boshlanib qoldi. Chempionlar ligasida ham saralash o'yinida gol urdim, keyin Chempionlar ligasida bitta o'yin o'ynadik, guruhda Melbourne bilan uyda uni ham yutdik. Shu bilan Covid boshlanib qoldi. Covid boshlangandan keyin, koronavirus boshlangandan keyin sezon 2 oyga surilib ketdi orqaga. Martda boshlanish kerak bo'lgan sezon mayda boshlandi Koreyada. 2 oy surilib ketgandan keyin shu biz formada edi komandamiz, formadan ham chiqib ketdi hamma. 2 oygacha. Shu sezon boshlandi mayda, yomon boshlandi. 100 qildik birinchi o'yinda, ikkinchi o'yinda 18-dan keyin olib ketmayapti men o'sha ishongan trener. Keyingi o'yinda ham olib ketmayapti, undan keyingi o'yinda zamindan shuna qilib. 38 o'yin bo'lish kerak bo'lsa, sezon surilgan hisobiga 26 o'yinga qisqardi. Sezon 26 o'yinlik bo'ldi. O'shandan atigi 11tasini o'ynadim. 11 o'yin o'ynadim keyingi yilda o'sha. Murabbiy avgust oyida ketib qoldi, bu murabbiy yangi murabbiy bo'ldi. U murabbiy umuman ishonch bildirmadi. Ustiga travma bo'ldi. Jarohat bo'lgandan keyin o'sha jarohatimni ham bila olmadim-da. Yanvar oyigacha bila olmadim. Dashi Koreyada borib tekshirtiraman. Hech narsa yo'q deydi, hech narsa yo'q deydi. Keyin o'sha og'riq bilan har kuni tromka qilishimga majburman. Tromka qilaman. Keyin Chempionlar Ligasi ham bitta joyda bo'ladigan bo'lib qoldi. Qatarda bo'ldi. Markazlashgan. Markazlashgan Qatarda bo'ldi. Seul ish Qatarga ketyapti. Men bora olmayman bu holatda. Umuman bermayapti. Oxirgi paytga kelib tromka qilishga umuman bermayapti oyog'im. Bular ular ketdi, men uyga ketdim. Uyga ketdim-da. Sezon yakunlandi. Uyda 2 oy lichenya qildim. Lichenya, har kuni lichenya, massaj. O'zimizkilar ham qayeringiz jarohatlanganini bilishmadi. Bilmayapti. Bo'lmasam oddiy-ku. Hamma biladigan nima deydi? Paxovoy kolso deydi. O'sha sal chiqib qoladi, xalaq beradi. Yugurganingizda uje o'yna olmaysiz. Pasi ham bera olmaysiz, yugura olmaysiz, ham reski ham to'xta olmaysiz, hech narsa qila olmaysiz. Keyin yana qaytib bordim 2 oydan keyin. O'yladim o'zimcha, o'sha 2 oy dam oldim, lichenya qildim, yaxshi bo'ldi. Yana qaytib bordim Seulga, yig'inga bordim. Yangi yana boshqa trener kelgan, o'zgargan trener. Bu trenerdan ham qon. 3-chi trener u. 3-chi trener. O'zgargan. Yig'inga bordim, 14 kun karantin o'tirdim. 14 kun edi payt. 14 kun uyda o'tirdim. Ketdim yig'inga. Ular yig'inda Koreyaning ichida, boshqa shaharda. Bordim yaqinga, yig'inga qo'shilganimdan keyin
Fakat sekin yugurishni boshladim. Men 2 oy choy tronka qilmaganman, topganman, teginmaganman. Sekin yugurishni boshladim. Yugurishni boshlaganman, o'zi nagruzka ko'paygan sari oyog'im yana og'rishni boshladi. Mentalni sindimda. O'sha yerda. Lajo o'zim ko'zimga nima bu? Hech kim bilmayapti. Tugatib yuboraman futbol degan xayolim endi bo'landi o'sha payt. 7 oy 8 oydan beri qiynaydi. Keyin oxiri Seuldagilarga borib yana eng yaxshi doktorlaringga tekshirtirlaring bilsin nima nima uchun sabab nimaga nimaga unaqa bo'lyapti bo'ldi deb o'sha yerda joyida o'zida tekshirtirdi yana bilmadi yana Seulga qaytib keldim mashinada doktorlarni tekshirtirib oxiri bitta doktor buni operatsiya qilish kerak men operatsiya qilaman mana shu kasal Seul universitetini har bitta universitet o'zining bansaxonalari ham bor debdi professor, o'sha Seul universitetining professori bo'ldi, topdim, o'zim operatsiya qilaman dedi. Qachon operatsiya? Unga ham har bir haftada o'chirtirib yozdirib tekshirtirishingiz kerak. Odam ko'p. Har bir haftada vaqt-ku. Sezon uch boshlanishi kerak. Men tezroq operatsiya qildirish kerak, biz qildirib chiqishim kerak. Keyin komandada bitta komandadoshim, o'sha tajribali o'sha Monakolarda o'ynagan 85-yil yoshi Park Chuyong eshitgan bo'lsalar, oldingi zborniklarda ham o'ynagan termada ham. O'sha aytib qoldi, Seulda o'yna. Bu yerda qildirma operatsiyani, uni bu yerda qildirsang, buni bilmaydi, Koreyada uncha yaxshi qila olmaydi. Iloji bo'lsa Germaniyaga borib qildir dedi. Germaniyaga borib qildirsang, aniq biladi, topadi, i tez chiqib ketasan tromfga. Aytgandi viza qildim, vizani ham kutdim. 15 kun, 20 kuncha kutdim vizani. Viza qilish kerak Germaniya. O'sha yerdan Germaniyaga uchdingiz kerak. O'sha yerdan Germaniyaga ular kontakt aloqa qilib berdi, bansaxona bilan gaplashdi, hammasini kelishib, pul-mul. Faqat ular aytdiki, sen u Koreyada qildirsang, operatsiya biz pul to'lab beramiz, Germaniyada qildirsang o'zing to'laysan. Kechagina shu Davron Hoshimov bilan intervyu qildim dedim-ku, aytib o'tdim-ku. Davron Hoshimov ham aytibdi, bo'lmasam o'yin paytida jarohat olgan, Turonga qarshi o'yinda operatsiyaga pulni klub to'lab bermagan, o'z hisobidan sarflagan. Sizda ham deyarli shunaqa vaziyat bo'lgan ekan. Nima vaziyat bo'lgan? Ham siz Germaniyaga borib qildirdingiz. Davron aka Turkiyaga borgan. Ba'bir farq bor-da narxida ham. Chunki nimaga unaqa bo'lgan? Seul uchun bo'ldi, men bilan tugatmoqchi bo'lgan kontraktni xohlamayapti-da. Tashi davom ettirish. Xullas, qo'yib yubormoqchi, operatsiyasiz. Demoqchiman, qutulmoqchi. Qutulmoqchi mendan, shuning uchun operatsiyani ham to'lamoqchi emas. Maqsadi shu. Kim mayl, rozi bo'ldim, bordim, operatsiya qildirib keldim. Yana bor keyin yana 14 kun o'tirdim karantinda, o'sha paytda. Qiyin davr. Chiqib, endi sekin jurnalistikani boshlaganimda zalda o'zi boshladim. 2-3 kundan keyin bo'lsa u xohlamaydi sen bilan davom ettirishdi. Tugatmoqchi kontrakt. Necha oylik qolgandi? Hali 8 oy bor edi. Yo, 8 oy emas. Yanvar, fevral, mart. 9 oy bor ekan. 9 oy hali kontraktim tugashiga 9 oy bo'lsa, sezon endi boshlanayotdi. Bo'ldi, agentlarga aytdim, gaplashdi Seul bilan. Oldindan pul berdi ular lekin. Ha, berdimi? Berdi, oldindan pul berdi. 5-6 oyligimda oldindan berdi. 3-4 oyliga ujo bo'lgan bo'lsam, yana 5-6 oylik qo'shib berdi. I birinchi ligada ana qochiq edi, transfer hali yopilmadi. Ujo oyligida sezon boshlanib qoldi, yopildi. Birinchi liga sal kechroq bor. Majbur bo'ldim birinchi ligan komandasiga o'tish. Dejon. Dejon. U birinchi liga. Lekin chempionlikka kurashmoqchi bo'lgan, oliy ligaga chiqmoqchi bo'lgan komanda. Ular bilan o'sha yil oxirigacha kontrakt qilib, o'tdi ham qiziq bo'lgan, chunki yil oxirigacha kontrakt qilganman, o'tdi ham plusim bo'lganda, plus bir yana 1 yil, plus 2 yil lash ular bilan. Plus 1 plus 2 bo'lgan ekan, nima shartnomamiz? 2 kim bo'lganda, o'sha o'ynagan kunimdan boshlab sezon tugaguncha nechta o'yin bo'lsa, deylik 30 ta o'yin qolgan bo'lsa, shundan 15 tasida agar o'ynasam, ishtirok etsam, 45 minutda o'ynasam, 15 tasida 45 minut o'ynasa bitta o'yin hisoblanadi. O'ynasam, kontraktim avtomatiki uzayish kerak. Boshladim, o'ynashni boshladim, yaxshi, komanda ham yutyapti. Gol pas berdim, zborniga ham borib keldim o'rtada.
Benimce o'sha Abraham chaqiruvdi. Saudiyaga shekilli. Saudiyadan anaqa saralash. Saralash. Saudiyaga yutqizganmiz oxirgi o'yinda. U ham o'sha aniq bo'lib, bitta markazlashgan bo'ldi. Bitta o'yin o'ynasam shu o'sha yarim bo'lish kerak, sezonning oxiriga kelibdi. O'yinga tushirmayapti. Tushursa ham 15 minutga, 10 minutga, 20 minutga tushiryapti. Keyingi yilga bilyapti, uzaytirmoqchimas yana. Uzaytirmoqchimasdi. O'sha anaqaga o'tyapti. O'sha yo'lga o'tyapti. Ham bitta yaponiyalik ular legioner olib keldi yil o'rtasida. U yaxshi o'ynadi, ochiq aytish kerak. U yaxshi o'ynadi. U napadayshi edi, u hujumchi edi. O'sha 15 ta o'yinda 10 ta gol urib, 5 ta pas berdi. Yaxshi o'ynadi, ochiqcha. Endi ikkita osiyolik bo'lib qolyapti, kimnidir ketkizish kerak. Meni ketkizish kerak. O'shaning uchun bayi bitta o'yinda 15 minut, 10 minut o'ynatyapti. Shular avtomatik. Maqsad uzaytirmaslik. Maqsad uzaytirmaslik, avtomatik uzaymaydi. Agar o'ynasam, bitta o'yin yana avtomatik uzayib ketishi. Shuna qilib sezon tugadi, yig'dan ketib. Tejondagi sarguzashtlar ham tugadi. Bir yilda. 8-9 oyda tugadi. Undan keyin qaytib Baxtakorga keldingiz. Qaytdim, kutdim anaqadan yana o'sha Koreyadan yoki boshqa davlatlardanmi variant bo'lsin, chunki karyerani bir marta qilasizda. Karyera bir marta qilgandan keyin yaxshiroq qilib, yaxshiroq joyda o'ynash kerak deb o'ylayman o'zim uchun. Kutdim, bo'lmadi. Chanaqa chunki o'sha yilda oxirida umuman o'ynamaganman. Bir oy, 5 minut, 15 minut o'ynatgan. Variant bundan chiqmadi. Paxtakor yaxshi taklif bilan chiqdi. O'sha paytda Paxtakor o'zi bitta talabgor bo'ldi. Paxtakor bilan bir yilga kontrakt qo'ydim. Paxtakorda o'ynashni boshladim. Murabbiy Slavchey edi. Vaneski. Slavchey edi. Yildorta Slavchey ketdi. Yangi murabbiy keldi. Yangi murabbiy kelgandan keyin kontraktlar ko'tarildi hammaning kontraktlari. Paxtakorning yana qo'shimcha 2 yil kontrakt qildi. Yangi murabbiyni bilan suhbatimdan keyin, o'sha shaxsiy bilan suhbat qurganimdan keyin Paxtakor bilan yana qo'shimcha 2 yil kontrakt qildi. Chunki yaxshi edi hamma narsa, ishlovlarim ham o'sha paytda yaxshi edi, sharoitim. Paxtakorda qolmoqchi edim. Qolmoqchi edim Paxtakorda. Bir ikki yil. O'sha Koreyaga borgan paytingiz, adashmasam 5 ta o'zbekistonlik futbolchi to'p tepayotgandi. O'sha biz borgan paytimizda men bordim, Rustam bordi, bir xil vaqtda. Tursunov ham bormi? Yo'q, Tursunov keyingi yil keldi. O'sha birinchi yili men, Rustam, Javlon, Ibrohim. Birinchiligiga bordi. Javlon Ibrohim ham shu intervyudan qochib yuribdi. 2 yildan beri so'rayman. Javlon aka o'zi yig'ishtirib yubordi shekilli futbol. Tugatib yubordi shekilli. U bordi, yana kimlar bordi? Ha. Sanjar Tursunov bordi, o'sha paytda o'zi o'ynardi ular. Tejon dedi. Nima? Shohi Gadoyev ham. Ikkalasi ham bor. Shunda ikkalasi. Fozil aka Yaponiya dedi. Musay Xurshid ham bor. G'iyos ham borib qaytdi. Yanga borib o'sha paytda. O'sha paytda o'zbek klublar, o'zbek futbolchilariga Koreya klublaridan qiziqishlar yaxshi bo'lgandi. O'sha sezonda yaxshi qatnashdik. Men yaxshi qatnashdim, Rustam yaxshi qatnashdi. Undan keyingi yil yana bittaga ko'p, 6 ta bo'ldi keyin. Zateyev ham keldi. Jama keldi keyin. To'g'ri, Javlon aka qaytib ketdi. G'iyos ham qaytdi. G'iyos qaytdi, lekin Zateyev, Jama, Iskandar i Doston Tursun 3 kishi yana qo'sh. Keyin nimaga qiziqish kamayib ketdi deb o'ylaysiz? Yoki o'sha olib kelingan futbolchilar ishonchda oqlamagandan keyin uje o'zbek futbolchilariga bo'lgan talab yo'qoldim. Yo'q, nimaga ishonch oqlamamcha ochim men o'ynadim ya. Yo'q, endi 6 ta 7 ta kelyapti. 6 7 kelyapti. Rustam yaxshi o'ynadi sochinda. Jami 2 yil o'ynadi, yaxshi o'ynadi u ham. Doston ham o'ynadi 1 yil. Zateyev Daj kubok yutdi komandasi. Zateyev ham yaxshi o'ynadi. Masalan, ishonch. Biz oqladik, borgan bolalar hammasi yaxshi o'ynadi demoqchiman. O'ynamasin. Birikda endi Xurshid komandasida Xurshid o'ynamadi, Javloniki ham o'ynamadi, to'g'ri. Kenjaboyev ham bor edi. Ha, Kenjaboyev ham bor, to'g'ri, Kenjaboyev. Kenjaboyevda ham o'xshamadi. Kenjaboyev undan keyin 21-yil kelgan Kenjaboyev. Yana 1 yildan keyin. Kenjaboyevni yosh deb o'ylardi.
Ashi yosh, hali yosh dedi. Lekin bilmadim nimaga o'ynamadi. Mana bu safar ikkinchi borishingizda bitta o'zingiz. Bu safar hech kim yo'q, bitta o'zbek. Bitta o'zbek bor. Koreya ligasida, K ligada. Lekin termaga chaqiruv yo'q. Ochiq bo'lish kerak. Koreya chempionati O'zbekistondan ancha kuchli. Terma jamoa haqida hali to'xtalamiz. Bu savollar bor. Koreya chempionati haqida gap ketdi. Koreya chempionati bilan biznikini farqi haqida to'xtalib o'tsangiz. Biznikidan ancha kuchli O'zbekiston chempionati. To'g'ri, hozir O'zbekiston chempionati har tomonlama o'sayapti. Maydonlar sifati, sharoitlar, o'yinchilarga berilayotgan sharoitlar, oddiy misol Navbahor, Nefchi, Nasab, misol uchun Nasab har doim zo'r bo'lgan. Hozir bunday qarasangiz, hamma komandada raqobatlashadigan jamoalar ko'paydi. Mablag' bor chunki. Har bir jamoada mablag' bo'lgandan keyin yaxshi bo'laveradi, lekin Koreya chempionati har bitta o'yinda proxodnoy o'yinlar yo'q, har bitta o'yinda kurash, har bitta o'yinda bor kuchimizni beramiz har bir o'yin. Proxodnoy o'yinlar bu o'sha nomi o'tish o'yinlarda nomiga o'tadigan o'yinlar. Nomiga o'tadigan misol uchun 3-0, 5-0 to'g'rimi degan hisoblar kamdan kam. Superligani menimcha bu yilgi mavsumni kuzatdingiz. Shunaqa o'yinlar bo'ldi deb hisoblaysizmi? Bizda bu yil ancha raqobat kuchli bo'ldi Superligada. O'tgan yil ham o'sha men o'ynagan oxirgi 2 yilda. Oxirgi turlarda chempionlik aniqlandi. Oxirgi turda aniqlangan. O'tgan bu yil bitta tur oldim, aniqlandi, to'g'rimi? Yaxshi bo'ldi. Bu yil naqa o'yinlar bo'lmadi deb o'ylayman, misol uchun. Demak, bo'lmadi. Demak, men yoqda turib yaxshi kuzata olmayman, chunki YouTube'dan tashladilar, link YouTube'da qo'ymayapsizlar. Demak, Koreya chempionatiga ham urun yaqinlashyapti. Yaqinlashyapti. Lekin orqada. Orqadamiz, ochiqcha tan olishimiz. Koreya va Yaponiya chempionatida ham baribir avvalga nisbatan pasayish bormi? Chunki avval Osiyoning eng kuchli ligalari ular bo'lgan bo'lsa, hozir baribir e'tibor jihatdan ham, yulduzlarni olib kelish jihatdan ham baribir g'arb taraf o'tib ketib qoldi sal. O'tib sal emas, ancha o'tib ketdi ular. Kimlarni olib keldi Saudiya misol uchun? Kimlarni olib kelyapti? Kimlarni olib kelmoqchi? Daje Mbappeni shu yoshida. Endi bitta Saudiya emas, misol Qatar qilyapti transferlar. Qatarlar transfer qilgan bilan ligasi Koreya bilan Yaponiyaga yeta olmaydi ular. Qatardiki ham birlashgan Arabdiki ham. To'g'ri, zo'r legionerlar bor, olib keladi. Hattoki oxirgi baribir finalda shu Yaponiya Koreyani jamoasiga qarshi o'ynaydi-yu Saudiyaliklar. Saudiyadan Al-Hilol pastdan chiqadi finalga. Shunaqa. Men o'zimni qarashlarimdan aytsam, Yaponiya chempionati Osiyoda birinchi o'rinda turadi. Har tomonlama. Masalan, Fozil aka ham o'ynagan, Fozil akani o'zidan ham eshitganman, Musayevdan. Boshqa daraja. Yevropani bilan deyarli bir xil. Deyarli emas, u darajada o'tib ketgan Yevropaning ko'p davlatlaridan e'tibor. E'tibor jihatdan o'sha klub bazalari, stadionlari, muxlislar, marketing o'tib ketgan. Bu fikringizga qo'shilaman, sababi Yaponiya terma jamoasining o'zi ham hozir Osiyoda birinchi o'rindagi jamoa qanaqa futbolchilarni yetishtirib berayotganini biz top 5 ligada ko'ryapmiz bu jamoalarini. Menimcha termasida faqat legionerlar bo'lsa kerak hozir Yaponiyada. Shu Osiyo Kubogida qo'rqib turgan shu Yaponiya bo'lib turibdi-da bari. Lekin Osiyo Kubogida uncha qo'rqmasak ham bo'ladi, chunki ko'p legionerlar kelmaydi. Javob bermaydi deb o'ylaysizmi? Javob berishga beradi, Yaponiya o'zi chaqirmaydi undan. U yoqda yurgani yaxshi. Ular siz ham amallaymiz. Ularga asosiy turnir asosiysi chempion meraga chiqishdi ularga. Osiyo Kubogiga uncha e'tibor bermaydi, misol uchun o'sha oxirgi marta qayerda bo'ldi? O'sha birlashgan Arablarda bo'lganda o'zim ham qatnashdim. Yaponiya tarkibi asosiy o'ynagandik Yaponiya bilan 1-2 birga mag'lub bo'ldik. Asosiy tarkib emas, ochiqcha aytaman. Olib kelmagan. Ko'p legionerlar, chetda o'ynaydigan legionerlar. Qariydi ular ham o'ynamayotganlarini olib keladi. Chetda agar kerak jamoasiga kerak bo'lmagan. Jamoasiga kerak emas, ham termaga tortsa shunday ham termasiga. Bo'lmasa ularni o'zlarida to'lib yotdi ligasida. Yaxshi o'yinchi.
Paxtakorga qaytganingizdan keyin chempionlik uchun kurashuv aytib o'tganingizdek so'nggi turgacha bo'ldi. Intriga lekin yakunda baribir yana Paxtakor chempion bo'ldi. Buni sabab nimada deb o'ylaysiz? Raqiblarida. Raqiblar o'zlarining o'yinlarini yuta olmadi. Nimaga Paxtakor deb qarayman? Hamma Paxtakorda ayblaydi, chempion bo'lsa Paxtakorga olib berdi, chempionlik olib berdi degan gap bo'ladi. Bu yil o'zlar yuta olmadi-ku. Hozir Navbahor ham o'zini o'yinlarini Paxtakorga, daj Paxtakorda o'ziga 2 marta yutqizdi Navbahor. To'g'rimi? Uyda ham mehmonda ham. Nasab o'z qo'lida turganda o'tgan yili, o'sha men qatnashgan yilim 21mi? 22. Qo'lida turganda o'zlari yutqizib qo'ygan, misol uchun. Raqiblarida deb o'ylayman. Raqiblari o'zlarini o'yinini yuta olmayapti, o'zlarining o'yinini, kerakli o'yinlarni Paxtakor bu yoqda chempion bo'lib ketyapti. Misol uchun o'zim aniq o'yinlarni ko'ra olganim yo'q. Lekin eshitishimcha Paxtakorning o'yini bu yil pastroq. Kemalaliga qaraganda. Paxtakorning o'yini sal pastroq bo'lgan. Uni shunda ham chempionlik. Raqiblarida bo'lmasam ay. Raqiblari chempion qildi. Raqiblari chempion qildi Paxtakor. Paxtakorga o'sha Paxtakordagi mavsumingiz boshida asosiy tarkibda tushib yurdingiz, keyin orada jarohat bo'ldi, keyin murabbiy almashdi. Murabbiy almashgandan keyin ham 3 yo 4 o'yin tushdingiz, keyin jarohat bo'ldi o'sha paytda. Qaytganingizdan keyin Shaskix kam imkoniyat berdi. O'yinlarda asosan zaxiradan maydonga tushdingiz. Bu murabbiy bilan qandaydir muammo bormidi yoki jarohatdan keyin sport formangizni tiklay olmadingizmi? Murabbiy bilan hech qanaqa muammom yo'q edi, chunki o'sha murabbiy do'zi menga ruxsat berdi. Bu xuddi Seulda bo'lganda operatsiya edi bu ham. Tez qaytasiz, 1 oyda qaytasiz-da. 1 oydan keyin o'sha bemalol obshiy guruhda mashg'ulot o'tkazsangiz bo'ladi. Murabbiydan so'radim, yil oxirigacha o'yna olaman, faqat qildirib olishim kerak, chunki keyingi mavsumga yaxshi bo'lish uchun imkon bersang, operatsiya qildirib olay deb so'radim o'zidan. Mayli deb ruxsat berdi, yana Germaniyaga borib operatsiya qildirib keldim. 1 oy sarfladim o'sha yana qaytishga, lekin baribir formani tiklab ololmadim-da 100%. O'shaning uchun ham uje Abbos Fazullayev o'ynashni boshladi. Komanda yutyapti, murabbiy ham o'zgartirishni xohlamadi tarkibni. Men ham hech qanaqa muammo bo'lmadi murabbiy bilan demoqchiman. Men o'sha zamin zaxiradan tushib o'ynaganimga ham xursand bo'ldim. Shu operatsiyadan keyin yana o'ynaganimga xursand bo'ldim. O'z jarrohlik amaliyoti o'tgandan keyin o'ynagan odam o'zi xursand bo'lishi kerak. Qancha minut, qancha daqiqadan ko'ra. Superliga haqida gap ketar ekan, Superligada so'nggi yillarda legioner futbolchilar ko'payapti. U serbiyalik, gruziyalik, Afrikadan kelyapti va o'sha Rossiyadan shu legionerlar haqida nima deysiz? Chunki bab o'zingiz ham boshqa ligada legioner sifatida o'ynadingiz. Ochig'ini aytsam, O'zbekiston Superligasiga kelayotgan legionerlar bitta-ikkitasini aytmasa, hech qaysi talabga javob bermaydi. O'sha legionerlarni olib kelayotgan odamlar qarashi kerak, kimni olib kelyapmiz, qaysi ligani olib kelyapmiz. O'zbekiston ligasiga past nazarda qarab qoladi-da bir xil murabbiylar, o'sha legionerlarni olib kelayotganda. Bizga kelayotgan legionerlar 80% talabga javob bermaydi. Misol uchun men Koreyada o'ynadim, Koreyada har bitta komandada o'sha olib kelgan legioner ko'p o'yinlarda hal qiladi o'yinni. Legionerlardan talab qiladi. Chunki ularga zo'r pul to'layapti. Zo'r pul to'lagandan keyin talab qiladi. O'yinni hal qilishdi-da. Va hal qiladi ham ko'p o'yinlarda legionerlar. Men bordim. To'g'ri, men hujumchi emasman. Men asosan vazifam o'yinni buzib, o'yinni qurish, maydon markazi. Lekin ko'p komandalar hujumchi oladi. Braziliyadan, Yevropadan ozib olishni boshladi Koreyada. Hammasi hal qiladi o'yinni, ko'p gol uradi. Hozir ochib qarang telefonni, bombardirlar spiskida. Braziliya shunaqalar. Shunaqalar. Ya bizni Superliga, Superliga ochib qarang. Ochib qarang, Teran Xebay turibdi. Nimeli. Lekin aytdim 80% talabga javob bermaydi bizni legionerlar kelayotgan. Qayerda xato qiladi deb o'ylaysiz? Shu legionerlarni olib kelayotganlar o'sha videoga aldanib qoladimi yoki endi videoga aldanib qoladi desak, bu gap anchadan beri aytib kelinadigan narsa-da. Misol, videoga ishonmaslik kerak degan gapni murabbiylar o'zlari ham har matbuot anjumanlarida aytadi, lekin shunaqa legioner tanlashda xatolarga yo'l qo'yishadi. Yo'q, bular atkatga olib kelinadi. Endi hozirgi paytda videolarga aldanib qoladi desak, sal kulgiliroq bo'ladi deb o'ylayman.
Menimcha boshqa maqsadlarda olib keladi. Aslida o'zi legionerni nima uchun olib kelishimiz kerak? Legionerni biz chempionatimizni kuchaytirish uchun olib kelishimiz kerak. Shunaqa legionerni olib kelishimiz kerakki, o'yin chempionatimizga ular ta'siri bo'lishi kerak. Oddiy misol o'sha Cheran yoki Xebay mana bu yil o'zini ko'rsatib qo'ydi. Yoki bo'lmasam Gevarkian, Artur Gevarkian. Oldinroqqa qarasak, 10-15 yilga Rivaldo kelgan. Rivaldo to'g'ri boshqa daraja. Shunga o'xshagan legionerlar olib kelishimiz kerak, shubi bizni chempionatimizga ular viloyat qilish kerak. Qiziqtirishni oshirish kerak. Qiziqtirishni oshirish kerak. Stadionlarni muxlislar bilan to'ldirish kerak. Unchun endi Rivaldolardan ko'p olib kelishimiz kerak-da. Muxlislar, yo'q, jam muxlislar to'ldirmasa ham shubi o'yinimizga ta'sir chempionatimiz. Eng muhimi xalqaro maydonda jamoaga yordam berish kerak. Chunki biz ko'ryapmiz, o'sha Osiyo Chempionlar Ligasida g'alaba qozonayotgan jamoalarni asosan legionerlari yutib beryapti o'yinni. Bizda esa olib kelingan legionerlar haqiqatan ham ish bermayapti. Shunaqa. Ayniqsa shu Osiyo Chempionlar Ligasida ko'rdik u muammoni. O'ylaymanki o'sha klub rahbarlari, murabbiylar ham o'zi uchun ko'rib bilib oldi va keyinchalik bu xatolarni takrorlamaydi deb o'ylayman keyingi yillardan. Olib kelsak legioner yaxshisini olib kelishimiz kerak, chempionatimizni kuchaytirish kerak shu. To'g'ri, unga pul berganga yarasha, yaxshi pul berganimizga yarasha u chempionatimizni kuchaytirish kerak-da. Komandaga yordami tegish kerak. U kelib turib zaminda o'tirgani, umuman o'ynamagani kerak emas-da. Xo'p, Paxtakordan hozirgi Kangvonga o'tishingiz menimcha bu transfer bo'lgan. Bu ham transfer qilingansiz. O'sha boya aytib o'tgandek Paxtakorga agar yilda o'rtasida yana 2 yil qo'shtirmaganimda erkin agent. Bu ketardim, lekin 2 yil yana kontrakt qilganimda hisob. Agar sir bo'lmasa, Paxtakor hisob raqamiga qancha o'tkazib bergan Kangvon? O'shanda ham yozilibdi o'tganimda $70,000. $70,000 o'tkazib bergan. Ular qiziq bo'lgan Kangvonga o'tishman. Shuni ham aytib ketsam. Paxtakorga ular men o'zimga to'g'ri taklif bilan chiqdi agentlar orqali. O'sha murabbiy yana o'sha Seulga meni olib borgan murabbiy Kangvonda murabbiy edi-da. U agentlar orqali aloqaga chiqib keyingi yili ko'rmoqchiman komandamda seni. Qanaqa holat, mana shunaqa operatsiya bo'lding, men operatsiyaman, lekin hozir formam yaxshi. Tayyorman. O'ynayapman o'sha. Ha, kontraktim bor, lekin ki Paxtakor pul so'raydi baribir. Tekinga keta olmayman. Paxtakor menga yaxshi sharoit qilib beruvdi o'sha yili. Tekinga ketsam bu noto'g'ri bo'lardi Paxtakor uchun ham. Men uchun ham, Paxtakor uchun ham noto'g'ri bo'lardi, shu men tekinga ketsam, kak norozi qilib ketgan deb. Ular menga yaxshi sharoit qilib berdi. Men ham shu ulardan Paxtakorga pul olib berishni maqsad qildim-da. Shu transfer bo'lishini. Lekin agar Paxtakor bilan gaplashsam, o'zi yilda o'rtasida men birinchi kontraktimda yilda o'rtasida agar chetdan taklif bo'lsa, qo'yib yuborish punkti bor edi. Va keyingi tuzilgan kontrakt u punkti olib tashlangandi. Yangi tuzilgan. O'shani pesh qilib turib, misol uchun ketaman deb turib olsam, bo'lish mumkin edi shunaqasi. Uni xohlamadim. Paxtakorga ular $70,000 o'tkazib berdi. I bu yoqda ham qiziq bo'ldi. Paxtakor bilan kelishdimda ketdim Koreyaga. Koreyada terma jamoa 2 oy oldin bor edi esasiz Koreyaga. Men o'sha paytda operatsiya bo'ldim-da. Lekin viza olib qo'ydim Koreyaga kirish uchun. Viza olish qiyin-da Koreyaga. Terma jamoa topshirganda men ham topshirdim. Menga ham viza chiqdi. Vizam bor edi, tugardiki 19 dekabrda tugardi, 20 dekabrda tugardi. Kirsam kirdim, bo'lmasam boshqatdan olishim kerak vizam. 18 dekabr kuni uchib ketdim Paxtakor bilan gaplashib. Bir kun qolgandi. Ha. Bir kun qolgan Paxtakor bilan gaplashib bo'ldim o'sha. Uchib ketishim kerak edi, uchib ketdim. Daryo ota-onamni ham ko'rmay uchib ketdim. Ota-onam umraga ketishdi o'sha vaqtda, uchib ketdim. Bordim-da, yoqqa borgan 3-4 kun bitta tanishim bordi. O'zbeklar ko'p keldi. O'sha o'rtog'im bilan yashab turdim-da, billa. Ular taklifini kutdim, agentlar aloqaga chiqishni boshladi. O'sha men borishimdan 1 hafta oldin Kangvonda prezident o'zgargan. Narigi prezident xohlagan, yaxshi summa aytgan menga. Bu prezident o'sha summadan
Ashti yanımın orta şey yaptı da menge et yaptı. Nasıl bakın? Bariyem ben önce Patagor'la halkı gibi oluyum. Koyun bergenmanını ketken. Hayırlaşken. Hayırlaşken ketken. Kaytip geldiysem not olur. O şey sunmak oynayışke mecbur. Usunma Patagor'dakiden kança köpür? Patagor'la bir kıl. Bu kol. Eğer optaşamayken de Patagor'dan çok köpür olardı. Kep durup optaş yaptı. 100 bin dolları da optaş yaptı. 100 bin dolları? 100 bin dolları da optaş yaptı da. Çünkü koyuşken mecbur böyleyim. Doğru bonus koştur beri. 25'te oyun oynarsan. Çünkü kamanda kuşlu 6 talike kırsa çünkü. Prezident o'zgargandan keyin o'sha prezident o'sha yil intervyuni boshda aytdim-ku. O'sha prezident xohlamadi yil oxirida. O'sha prezident shuni qildi, majbur bo'ldim qo'l qo'yishga. Trener aytdiki, o'zim trenerim qo'yib o'rgan 25 ta o'yin o'ynaysan, o'sha pulingni to'g'ri qolamiz. 25 ta o'yin aniq o'ynaysan, 100% javob beraman. Men ham javob bermadim gapiga. O'yinga qo'yadi deb, o'yin 0-0 bo'lyapti. O'yin 0-0 da 21-chi minutda zamin qo'yibdi. 21-chi minutda birinchi taymda zamin qo'yibdi. Bu ham o'sha boshida edi-ku, yana o'sha 25 ta o'yin o'ynatmaslik uchun. Bilmadim, maqsadi nima? Lekin o'zi olib kelgan u trener, o'zi aytgan, aytgan javob beraman 25 ta o'yin o'ynaysan. Optashyapti. 21-chi minut, 45 minut o'ynasam bitta o'yin o'yin hisoblanadi. Hayron qolyapman. Shu bilan trener ham ketdi, yangi trener bo'ldi, mana shu bo'ldi. Prezident xohlamaganini, o'sha yilni boshidan xohlamagan. Prezidentning boshqa maqsadlari bor shekillida, o'zi o'yinchilarni olib kelib, boshqa maqsadlari bor shekillida prezidentning. Qarang, bir yil davomida biz oxirgi o'rinda yurdik. Prezident biron marta kelmasa, qanaqa tushunish mumkin narsa? Oxirgi o'rinda yuribsiz, kelib turib nima bo'lyapti? Nega yuta olmayapsan? Qani men bergan pul, qayerga ketyapti? Nimaga o'ynashmayapsan? Yo'q narsa narsa. Muhim o'yinda o'ynayapsiz, 3 tam 4 ta tur qoldi tugashiga sezon. Muhim o'yinlarda har bir o'yin biz uchun muhim final edi. Oradagi farq 1 ochko, 2 ochko shunaqa edi. Ispaniyalar yurtdi, dam olib. Prezident. O'sha. Unga farqi yo'q biz nechinchi ligada o'ynashimiz, uning boshqa maqsadlari bor. Tushunarli. Endi boshqa maqsadlari endi qanaqa maqsad? O'zizga o'zi tanish o'yinchilarni olib kelishdi. Va o'zi xohlagan ishni qilib beradi ular, olib kelgan futbolchilar. Tushunarli. Legioner sifatida o'ynash qanchalik qiyin, uni u nomni ko'tarib o'ynash? Qiyin, chunki boya aytganimdek, legionerdan ular ko'proq narsa talab qiladi. Oddiy, misol uchun Messi o'yinchidan, misol uchun bizga kelgan ham aytyapmiz-ku, mana legioner kelib turib, bilyat qilish kerak o'yinga degan. Shu narsani ko'tarib o'ynash kerak. Yaqinlaringizdan har doim uzoqdasiz. O'zbekistonga mana 1 yil deganda bir marta keldim. Endi keldim mana. 1 yil o'shinga 19 dekabrda ketdim. Yilni boshida majbur bo'ldim kelishga. Otam qazo qilib qoldi. Yilni boshida ketganimdan keyin majbur bo'ldim qaytishga. Chala janatda. Bo'lmasam qayta olmasdim orqaga. O'sha 1 yil deganda qaytib kelardim. Yaqinlaringizdan pastayan uzoqda hamma o'ylaydi chet elda. Sog'inasiz O'zbekistonni. Hozir aytib o'tdingiz, otangiz olamdan o'tgandan keyin nimalar o'zgardi? Ulg'aydiksa, yana ozgina. Otam o'tgandan keyin to'g'ri akam bor, mendan katta. Akam kak, endi bosh bo'ldi uyda. Otam o'tgandan keyin men o'zim uchun ko'p narsalarni boshqatdan fikr qildim, tafakkur qildim. Otam o'tgandan keyin otam qiynaldi, shu aytdim sizga, avtobus haydab bizni boqdi misol uchun. Keyin mana yaxshi bo'lib men o'ynashni boshladim. Mashinalar oldim misol uchun, to'g'ri, yomon bo'lmadi. Va endi yashaydigan vaqtida o'tib ketdi-da. Endi mazaq yashaydiman, yashayman degan paytida o'tib ketdi. Shundan men o'zimga tafakkur qildimki, imkoniyatingiz borida yaxshilik qilib odamlarga. Ertaga men bolamga uni qilib berishim kerak. Farzandlarimga bunday qilib berishim kerak deb o'ylamasligimiz kerak ekan. Ular rizqini Alloh o'zi berar ekanda. Biz o'sha imkoniyatimiz borida insonlarga yaxshilik qilib foydalanib qolishimiz kerak, yaxshilik qilib qolishimiz kerak inson. Bolamga qilib berishim kerak, uy deb o'tib ketar ekanmiz.
Mana otamdan misol. Qildi biz uchun misol uchun. Endi mana yashayman deganda o'tib ketdi. Siz bolam deysiz, bolam bolam deydi, shunaqa davom etaveradi. Shunaqa davom etmaslik kerak aslida. Bolalarimiz rizqini Alloh o'zi beradi. 17 yildan beri futbol bilan shug'ullanyapsiz. Futbol bu aytib o'tganingizdek hayotingizning bir qismiga aylanib bo'ldi. Qismi. Hammasi. Hayotingiz emas, hayotingizning bir qismi. Lekin futbolni deb uyingizdan uzoqdasiz. Misol otangiz olamdan o'tgan vaqtda baribir xorijda bo'lgansiz. Ko'ra olmadim. Bir oy oldin ular anaqa ketib qoldi, nima? Umraga ketib qolishdi o'sha. Men Koreyaga ketib qoldim, ko'ra olmadim otamni. Ko'ra olmadingiz. Ertaga faoliyatingizni tugatgandan keyin bunday o'ylab qarasangiz, bekor ham bo'pman futbolchi deb afsonasizmi yoki yo'q? Yo'q, afsonam. Chunki futbol menga hamma narsani berdi. Futbol menga. Lekin eng shirin joylarini ham tortib oldida. Shirin joylarini tortib oldi, oilamni uzoqda qildi. To'g'ri. Lekin boshqa tomondan o'sha oilamni xursand qilishim uchun menga imkoniyat yaratib berdi futbol. O'sha ota-onamga otamga misol uchun mashina olib berish uchun menga futbol imkoniyat yaratib berdi. Ularni xursand qilish uchun demoqchiman. Shuning uchun hech qachon afsuslanmayman. Yana qayta tug'ilsam, yana futbolchi bo'lishga harakat qilaman. Otangizni oxirgi manzilga kuzata oldingizmi? Yo, safardamidingiz? O'sha safarda o'ynashdi, yana bitta o'sha qiyin tomonlardan deganlar bo'lib o'ynashdi. Mana shunaqa holatlar bo'lib qoladiki, ashna holat bo'lib qolsa, darsga kela olmay qolishingiz ham mumkin-da, lekin Xudoga shukr, men kelishga uspet qildim. O'sha otam koma holatiga tushib qoldi, o'sha insult olib, chunki oldin biror marta banisaga yotmagan inson. Bir marta tushib, o'sha joyda ketdi-da. Komaga tushib qoldi, men keldim Koreyadan. Bir marta ko'rishdim. Abetta kechpayt yana bir marta ko'rishganimdan keyin gapirdim. Ota, men keldim, yetib keldim Koreyadan dedim. Shu chiqib ketdim 5 minutdan keyin uje orqamdan telefon bo'ldi. İşte bo'ldi. Jon uzildi deb telefon bo'ldi. 5 kun qoldim keyin O'zbekistonda o'sha marakalarni o'tkazishga o'tkazdim hammasini o'sha doyalarni o'tkazib, marakalarni o'tkazib qaytib ketdim 5 kundan keyin o'sha yig'in uje boshlanuvdi jamoamda. Majbur bo'ldim qaytib ketishga. Davom ettirish kerak endi hayot. Kimdir erta, kimdir kech ketadi. Qiyin bo'ldi, ochig'i. Yig'inda ham o'sha yig'inda ham e'tibor qaratish, yig'inga futbol ikkinchi darajali sovib ketasiz futboldan naq paytda. Arushalar ham ta'sir qildi deb o'ylayman sezonni boshida. Jarohat oldim. Keyin o'sha yig'indi. Yig'in tugashiga bir kun qolganda jarohat olyapman. Jarohatim 6 haftaga deyapti. Trener 2 haftadan keyin meni o'yinga qo'yapti. 2 haftadan keyin. O'sha yana ko'proq jarohat olsin degan. O'sha jarohat yana takrorlandi 2 oydan keyin. 2 oy o'tar o'tmas yana takrorlandi. Yana qo'shimcha 4 hafta. Nagruska bilan o'ynayapti. Nagruska bilan o'ynaganim hisobiga xuddi o'sha joydan takrorlandi. Shu o'rtada ikkinchisini olganimdan keyin trener ham ketib qoldi. Shu qiyin bo'ldi otamdan keyin o'zimga kelishim ancha. Otangizdan o'rgangan eng katta narsa nima edi? Otamdan o'rgangan eng katta narsa sabr. Hayotda sabr qilish. Otam shunaqa inson ediki, juda sabrli edi. Otamdan o'rgangan narsam sabr bo'ldi. Hayotda har bir qiyinchilikka sabr qilsangiz, shu boy aytganimdek, qoradan keyin oq keladi. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Terma jamoadagi debyutingizni eslay olasizmi? Eslayman, debyutimdi. Bu 2015-yildi, iyun oyida. Adashmasam, yo 9 yo 10-iyunda Eronga qarshi.
O'rtoqlik uchrashuv. O'rtoqlik uchrashuv, Bunyodkor stadion. 1-0 hisobda yakunlangan. 90 plus nechinchidir minutda o'tkazib borganmiz. Har doimgidek. Har doimgidek. So'nggi daqiqalarda o'sha paytda bizga nima yetishmasdi? Yo o'tkazib yuborardi, yo penalti ishlab qo'yardi, yo o'zimizga urib qo'yardik. So'nggi daqiqalardagi o'sha konsentratsiya, diqqat. Bu ruhiy tomonlama. Odam charchagandan keyin konsentratsiya o'z-o'zidan yo'qoladi. Yo'qoladi-da. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Nimaga raqiblarimiz yo'qolmagan shu? Ular ko'proq to'pni o'ynagan uchun. Ular charchamagan. Rasmiy debyutingiz bu baribir o'sha jahon chempionati saralash doirasidagi Shimoliy Koreyaga qarshi o'yin 4-2 sun'iy maydonda kechgan bahs. Esimda o'sha ham. Zaxiradan unga yo'q, asosiy deb tushdi. Zaxiraga olingandi. 2-0 dan keyin o'sha hujum tushgandi. Bahodir Nasimov tushgandi. Adashmasam o'rningizga. Qiyin o'yin bo'lgan, o'sha iskutsiyniy maydon. Nimagadir shu bizga jahon chempionati saralashda birinchi o'yinimiz iskutsiyniyga to'g'ri kelib qoldi. Har safar. Bu safar ham Turkmaniston bilan. Qanaqa qiyin o'yin bo'lsa, misol Falestinda qarang. Kuper ketgan o'yin. Kuper ketgan. O'sha o'yinda kimdirlar sabotaj deydi. Fikringiz qanaqa shu o'yinga? Fikrim agar o'sha kimdirlar shu o'yinni sabotaj deb aytayotgan bo'lsa, oxirata javobini beradi. Chunki bilmasdan kimlargadir u mag'za vaqdaryapti. Terma jamoani futbolkasini kiygan futbolchi menimcha unday ish qila olmaydi. Ataylabdan yutqizib bera olmaydi raqib jamoaga. Shunaqa. Hozirda milliy terma jamoamiz Osiyo Kubogiga tayyorgarlik ko'ryapti. Keyingi oy, yil boshida mana Osiyo Kubogi bo'lib o'tadi. Bu musobaqada nimalar kutyapti? Terma jamoamiz qaysi bosqichgacha yetib bora oladi? Hozir endi asosiy o'yinchimiz Ellor jarohati bor, aniq emas, ishtirok etish etmasligi. Ellor ko'p terma jamoamizga ta'siri bordi. Endi asosiy o'yinchimiz jamoamiz sardori. Asosiy hujumlarni yakunlaydigan o'yinchimiz. Ozgina qiyinroq bo'ladi deb o'ylayman terma jamoamizga bu turnir, chunki Suriya ham kuchli. Padar emas, ochiqcha aytganda Suriya ham. Murabbiy ham Cooper, Cooper Temboluna, o'sha bizga jarjdasi bor O'zbekistonga qarshi. Qiyin bo'ladi, lekin o'ylayman bar guruhdan chiqsak kerak. Keyingi bosqichga, endi yo'g'i keyingi bosqichga kimlarga qarshi o'ynashimizga qarab natija bo'laveradi. Qaysi bosqichgacha yetib borishimizni kutyapsiz? Taxmin qilyapsiz yoki? Sakkiztalik. Nimchorakda. Chorak. Gruppadan chiqib bitta yutamiz, keyin chorakda. Endi o'z aytib o'tgandek baribir o'sha raqiblar kim tushishiga ham bog'liq bo'lib qoladi. Shunali o'tgan o'sha avvalgi Osiyo Kubogida o'zingiz ham qatnashgandingiz. Unda misol Eldor Shomurodov zaxiradan maydonga tushib, gol urib va o'shandan keyin ishlari yurishib, ya'ni yana ham ochilib ketgandi. Bikmayev o'rniga maydonga tushib. Bu yilgi musobaqada kimni kashfiyot bo'lishini kutyapsiz? Abbos. Agar Abbosga o'yin imkoniyatini bersa o'ynashga, Abbos yana ham ochilishi mumkin shu Osiyo turniri orqali, Osiyo chempionati orqali. Milliy terma jamoa safida o'zingiz ham harakat qilgansiz. Stresho Katanes sizni Gruziyaga qarshi o'yinga chaqirgandi. Unga ham 2 yil bo'lib ketdi. 2 yil bo'ldi. Unda Dejonni o'ynardim. Undan keyin milliy terma jamoadan chaqiruv olmadingiz. To'g'risini aytaman, shu vaqt mobaynida milliy terma jamoadan chaqiruv kutdingizmi? Kutdim. Bu yil ham kutdim. O'sha Koreyada misol uchun. Boya aytdim, Koreya chempionati O'zbekistondan kuchli. Bitta o'zbek o'ynayapti misol uchun Koreya. To'g'ri, boshida o'ynamagandim. Lekin ikkinchi davrani olsak, 3 o'yinda ishtirok etmadim, qolgan hamma o'yinda o'ynadim. Koreyamiz Borniga kerak bo'lsa umuman 2-3 oydan beri o'ynamagan futbolchilarni ham chaqirgan vaqti bo'ldi. Chaqirdi ham, nima oldingiz bo'ldi.
ismini aytib o'tirman. Kerak bo'lsa deb. Men kutdim. Oxirgacha kutdim. Hech bo'lmasa mana shu safargisida chaqirib tekshirib ko'rar deb o'yladim. Hozir mana ko'proq o'yinchi chaqirganmi? Legionerlar yo'qligini hisobiga. Shundan 4ta 5tasi ketadi. Ana o'shanga mo'sh chaqirib tekshirib ko'rar deb o'yladim. Chaqirdim. Nima xapamasman futbol qonuni. Men murabbiyga to'g'ri kelmasman. O'yin. Normal holat. O'zbekiston milliy terma jamoasi tarixidagi eng kuchli murabbiy deb kimni bilasiz? Natija bo'yicha olsak, Abramov natija yaqqan. Ochiqcha natija qilish bo'yicha yarim finalgacha borgan Osiyo chempionatida. Lekin kuchli murabbiy, misol uchun Cooper kuchli edi murabbiy. Yaxshi murabbiy edi Cooper. Siz bilan birga ishlagan eng kuchli murabbiy? Esimdan chiqqan Mirko. Men uchun Mirko Yelichich eng zo'r murabbiy men uchun. Lokomotiv. Lokomotiv ham o'yin qurish bo'yicha ham как inson sifatida kerak bo'lsa futbolchilarni o'zi massaj qilib tashardi. Oyoq og'risi. Hamma ishni o'zi qilardi. Kesib tashladik va Yun Jonxon. Ha, bo'ldi, uni kesib. Chunki yaxshi taassurot qoldi. Mirko esimdan chiqib ketdi, ochiqcha. Endi hozirgi anaqalar bo'yimiz, nima? Eforiyada Mirko eng yaxshi men uchun. Chunki har kuni izlanardi. Har kuni izlanadi. Har kuni o'sishga harakat qilardi. O'sha paytda endi hozir bilmadim, ancha bo'lib ketdi, ishlamagan 5-6 yil bo'ldi. Endi olib qarasak, Lokomotiv o'yinimiz ham o'sha paytda o'yinimiz bor edi, qurilgan o'yinimiz. Lokomotiv bilan Nasaf o'sha paytda o'yin bor edi. Qarasangiz. Qachonki Lokomotiv Nasaf o'ynasa qiziq bo'lardi o'yin. Mirko. Kiram aka, hozir intervyu oxirida endi siz bilan birga o'ynagan futbolchilardan iborat ramziy terma jamoa tuzamiz. Bu milliy terma jamoa va klublar miqyosida birga o'ynagan bo'lishi kerak. Shart shu. Demak, boshlaymiz. Darvozada Ignatiy Nesterov. Aha, himoyachilar. Shuha Muhammadiyev. Markazda Islom aka, Shatoq Tog'ojayev bilan Anzur. Anzur Ismoilov. Chap qanot Fara Sayfiyev. Markaz? Markazda Timur aka Kapadze bilan Odil. Odil Ahmedov. 4-3 yoki 4-4-2? 4-4-2 bo'lsin. Aha. Vingerlar. Chapga Jalol, Sardor, Rashid. Rashid. Ikkita markaziy hujumchi. Hujumga Pešić degan Seulda o'ynagan, men bilan birga. Aleksandr Pešić yozsalaringiz. Aha. Telefonda chiqqan. I bittasi Park Chuyong o'sha. U ham Seulda o'ynagan. Seulda bilmayman. Demak, faqat Seulda o'ynagan futbolchilaringizni ramziga kiritdingiz. Narga ikkita jamoadan yo'q. O'shalarda anaq qolganda nima deydi? Yaxshi taassurot qoldirgan. Yaxshi taassurot qoldirgan o'shalar. Ikrom aka, rahmat. Bu jamoaning murabbiyi kim bo'ladi endi? Mirko Yelichich. So'nggi so'z o'rnida ushbu kamera sizga qaratilgan, kelajakdagi rejalar va muxlislarga tilaklaringiz bo'lsa, bemalol aytib o'tishingiz mumkin. Kelajakdagi rejalar o'sha birdaniga bo'lib qoldi-ku, hozircha o'ylaganim yo'q. Takliflar bor O'zbekistondan o'zidan ham, o'sha Koreyaning o'zidan ham bor taklif. Ozgina muammoli bo'lib turibdi ular, hal bo'lib qolsa agar. Asosan maqsad chetda o'ynash, yana o'sha aytganimdek. Hali joy qarib qolmadik. O'sha yana imkon bo'lsa 3-4 yil yana chetda o'ynab, keyin O'zbekistonga qaytish. Endi imkon bo'lmasa albatta o'ynash kerak. Chetdan ham bor, takliflar O'zbekistondan ham bor. O'shani ko'rib chiqqanman. Qaysi biri o'xshasa o'sha bo'ladi, xudo xohlasa. Muxlislarga tilagim doim sog' bo'lsin. Futbolchilarni qo'llab-quvvatlashsin. Nimaki niyatlar bo'lsa, o'sha amaniyatlarga yetishsin. Taklifimizga yo' demasdan kelgan uchun kattakon rahmat. Ajoyib suhbat bo'ldi. Xudo xohlasa, muxlislarimizni qiziqtirgan hamma savollarga javob oldi degan umiddaman.